Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan Ustoz ko'makchi metodik markazi tomonidan ishlab chiqilgan 4 qismdan iborat 2-sinf matematika kitobining 1-qismidan 12-darsimizni boshlaymiz. Mavzuimiz nomi qo'shish va ayirishga doir masalalar. O'quvchilar, biz o'tgan darslarda qo'shish va ayirish amallariga doir misollar ko'rgan edik. Biz mana shu bilimlardan foydalangan holda bugun masalalar yechib chiqamiz. Masalan, e'tiboringizni 2-masalaga qarating. Shartida aytayaptiki, 2A sinfda 21 nafar, 2B sinfda esa 18 nafar o'quvchi bor. 2A va 2B sinflarda jami nechta o'quvchi bor? Keling, biz buni masala shartini yozib olamiz. Berilgan 2A sinfda nechta ekan? 21 nafar. 2B sinfda esa 18 nafar. Bizdan so'rayotgan savol, jami ikkala sinfda nechta o'quvchi bor? Endi bu misolning yechilishiga e'tibor qilamiz. Yechilishida 2A sinfdagi o'quvchilar va 2B sinfdagi o'quvchilarning jami sonini hisoblash uchun ikkala sinfdagi o'quvchilar sonini bir-biriga qo'shish kerak bo'ladi. Jami degan so'zni ishlatgani uchun bu yerda biz mana 21 qo'shuv 18 ni hisoblashimiz kerak. Buni biz o'tgan darsda o'rgangan usulimiz, ya'ni ustun shaklida qo'shib olamiz. E'tibor qiling, mana 21 qo'shuv 18 ni endi qanday yozsam bo'ladi? Masalan, mana bu ko'rinishda yozsam to'g'ri bo'ladimi? Yo'q, bu holatda yozsam xato bo'lib qoladi. Men hozir 21 qo'shuv 18 ni mana bu tartibda yozib olaman. Ya'ni birlar xonasi ostidan mana birlar xonasi yozilyapti. 21dagi 1 raqamining ostidan 18dagi 8 raqami yozilyapti. Ya'ni birlar xonasi ostidan birlar xonasi va o'nlar xonasi ostidan esa mana o'nlar xonasi yozilyapti. Mana shu tartibda yozganimizdan so'ng endi qo'shish amalini bajaramiz. Bu yerda ham birlar xonasiga birlar xonasini qo'shamiz. Ya'ni 1 ga 8 ni qo'shib yozamiz. Natija esa 9 ga teng bo'ladi. Endi 2 ga 1 ni qo'shamiz. Ya'ni o'nlar xonasidagi raqamlarni qo'shib yozib chiqamiz. Natija 3 bo'ladi. Endi bizdagi javob nechiga teng bo'ldi o'quvchilar? Ha, 39 ga teng bo'ldi. Demak, 2A va 2B sinfdagi o'quvchilarning jami soni 39 ta ekan. Endi sizlar bilan hurmatli o'quvchilar, quyidagi namunaviy masalani yechimini ko'ramiz. Shartida aytayaptiki, do'konga 32 ta ertak kitob va 23 ta badiiy kitob keltirildi. Kun davomida 45 ta kitob sotilgan bo'lsa, do'konda qancha kitob qoldi? Keling, shartini quyidagicha yozib olamiz. Keltirildi, ya'ni olib kelindi, 32 ta ertak kitob va 23 ta badiiy kitob. Sotildi 45 ta. Qoldi so'roq. Masala shartini qisqacha yozib oldik. Endi buning yechilishi qanday bo'ladi? Qarang, bizga 32 ta ertak kitob va 23 ta badiiy kitob keltirildi. Menga umumiy hisobda jami nechta kitob keltirildi? Ha, jami degan so'zni eshitsak, biz nima qilar edik? Ha, qo'shar edik. Demak, men 32 ga qo'shishim kerak 23 ni. Va endi chiqqan natijadan 45 ni ayirishim kerak. Chunki jami kitoblarimdan 45 tasi sotildi. Shuning uchun 45 ni ayirib olamiz. Bu yerda qo'shish amali birinchi bajarilayotgani uchun buni qavsga olib qo'yamiz.
Buni ham o'tgan darslarda o'rgangan edik. Endi natijani hisoblaydigan bo'lsak, nima bo'ladi? 32 ga 23 ni qo'shamiz. Birlar xonasiga birlar, o'nlar xonasiga o'nlar xonasidagi raqamlarni qo'shib yozamiz. Natija 55 bo'ladi va 55 dan sotilgan kitoblar 45 tasini ayirib tashlaymiz. Shunda bizda nechta kitob qolar ekan? 10 ta. Demak, javobimiz 10 ga teng bo'lar ekan. Hurmatli o'quvchilar, qolgan masalalarni ham xuddi mana shu tartibda ishlab chiqasiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.